HAMMAGA SALOM DO'STLAR, SIZLAR BILAN LAYKDA, HAM BUGUNGI VIDEOMIZ SIZLAR BILAN BIRGALIKDA. XULLAS DO'STLAR, KARUCHI FLYING PILOT SIMULATOR OYININI OYNAP, AZA QILIB TANISHTIRIB DO'STLAR, TANISH BO'LSIN, KETTIK FLYING BOSAMIZ. BIRINCHI MARTA OYNASHIM ANA OYINDA RESURS DEPTI, ENDI BOSHLADIM. I'm going to go to the next one. Telefonda qimirlatib o'ynash, shu giroskopda o'ynaymiz, qimirlatib o'ynaymiz. Qo'ydi buni, ha, odam ko'rsatkich. Tezlik 400 km/soat shunday-da. Ko'kka tegishimiz kerak, X qo'yamiz, X tezlik to'xtagan. Birinchi o'rgatgan payt o'ynab bo'ldim, chiqib ketdi, reska video olish kerak deb. Mana shu videoda qansag'im osmonda sayohat qilamiz yana. Yana deb endi boshladim. Checkpoint. And the highest known news, but the actual one is a kid and the rest is the even of the game. I can't cut in the eye rage together. Boy, get again. Osmondagi boy, get again. I rage the news. Get a fee now, my little brother. What's a cheap brother? He on kitty. I'm going to go to the restaurant. I'm going to go to the next one. This how it all happens. Let's check this switch. We'll promise play. Firefighter. All of the gang. Sounded like a lot of clan. Trim my way down to get play. Class on it. So touch up it again. What do you mean? Get play. Bunu mu faydası? 50 bu 40 igen. Ha bu kuşlar igen. Parça get play. Get play. Oyna bulmuş bir kızım. Şunu söyleyemiz. Ha. Oluyor net. Kötar tezlikte. Ben istediğimiz bu kadar olayımız. Ketiğim vakti gelen. Get to. Ekran basket chiqib ketdi. Slide ko'rmash mumkin. Tebaroq, tebaroq. Yaxshi. 2x qolib, u bunaqa tezlik mashina men uchun kerak emas. Suvamizmi? Nazar qildik, chekman, checkpoint. Ana, olovmi?
yashil nima u yashil ko'rmadi bunchi boshi pasroq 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 asta voy taral shunday qaroq gerosu boshi qo'qdi odam normal hozircha nima uchrayapmiz yo'q bu yerga qilsanglar oldingi pastga qilsanglar ular shunday qilar ekan. Normal. Buni 3 kursa kerak. O'chirmasak ko'ramiz hozir. 3 kursa 100%. Proppi ha sepsa bo'lar ekan. Sep degani. Ha, sep qilganmiz. 3 kursa bilibmi? Akaras 10 ming dollar berdi. Mashin maza bo'ldi, galiba. Endi landing pasport. Landing class, class, manchland, yani bo'lsa. Swashi ko'taramiz. Checkpoint da demak ko'pincha kichida yuramiz kerak. Normal yuramiz, farqi yo'q menga. Pasroq, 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 pasroq. Oho, yaxshi. Yaxshi, pasaytir deb. Pasaytir, pasaytir. Ha, pasga tushamiz, ha. Bo'ldi, gap yo'q, gap yo'q. Pasaytir, pasaytir. Breaks, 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 breaks. Ha, breaks demak to'xtashga yordam beradigan gap yo'q. Ha, endi shunda pastga to'xtar ekanmiz. Xo'sh, endi keyin bazani o'ynaymiz. Ya'ni City Tower degan baza. Like rocket to go. City Tower. Ha, samolyot sotib olasan 38 ming. 38 mingga normal samolyot kerak. Voy, 2 ming dollar etmar ekan. Bular vashiy qimmatda menga. Frequency reklama ko'ramiz, internet sizga bizmi? City Tower keto. Voy. 2 ming dollar kerak ekan, City Tower qo'riqlaymiz. Qanday men bilmayman, chamadan o'zini. Yo'q, tezlashib ketdi, o'zi tezlashib ketdi. Yo'q, ancha tezlashib ketdi bu. Samolyot kuchaydi deymi, nima bo'ldi? Chunki Ağlamız, aylanamız mı? Check your radar, small little house, little light house. Ano, çırak, ne kadar? Mayak, mayak, kuruklu tutun geldim, şimdi geldi. Vay, vay, ana. Köp geldi ve şey. 10 bin dolar, yes. İkinci saniye ettik, benim ola olamız, video aldık, gidiyordu, yapıyor. Samolyot qanday ekan? Aykrat. Samolyot, samolyot. Qani? O'zi 40 minglik samolyot bor. 40 minglik samolyot bor edi, hozir ko'ramiz buni. Xo'sh, 48 ming bo'lmiz qani, gap yo'q olamiz. Okay. Bu 10, bu 6. Oo, 4 bor kerta ekan, gap. Xullas do'stlar, mana videomiz shu yergacha keldi. Agar video yoqqanmiz, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan Layk kanal bo'ldi. Yana videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Do'stlar, agar bu videoga 10 ta like bersanglar, davomini chiqaramiz. Ayer.